savol so, bir akamiz rossiya turmasida o'tirgan edi shunga ularni ukrainadagi urushga olib ketishyapti ekan olti oy kontrakt what... bilan olti oydan keyin ozodlikka erishar ekan shunga nima deysiz niyati ularni bayrog'ini ko'tarish emas niyati ozodlik uchun degan holda ukrainaga urushga borsa bo'ladimi ya'ni rossiyani safida urushga borsa bo'ladimi deb so'rabdi bismillah vassallotu vassalam alah avvalambor mana yani shu zolimlarni turmasida yotgan musulmon birodarlarimizga alloh olloh va taolo tomonidan bir najot berishligini so'raymiz alloh subhanah va Ta taolo Ta bularga tez kunlarda najot berishligini alloh subhan taolodan duo iltijo qilib so'rab qolamiz mana bu holatda ya'ni rossiyani safiga qo'shilib ukrainaga qarshi urushga rossiya tomonidan taklif bo'ladigan bo'lsa va kontrakt tuziladigan bo'lsa mana bu kontraktga hargiz qo'l qo'yib bo'lmaydi va hargiz rossiyani safida urushga borib bo'lmaydi garchi niyati rossiyani bayrog'ini olik qilishlik emas balki ozod qilishlik uchun bo'layotgan bo'lsa ham rossiyani safida jang qilib bo'lmaydi joiz emas harom bo'lgan narsa hatto murtadlikkacha olib boradi agar fitnalanib aqidasida manhajida adashib ketadigan bo'lsa murtadlikka ham olib boradi alloh taolo o'zi saqlagan bo'lsin kishini amalini to'g'ri qilib qo'yishlikda niyatini to'g'riligi o'zi kifoya bo'lmaydi ya'ni niyat to'g'ri bo'ladigan bo'lsagina kishi amali kur yoki harom amal qilayotgan bo'lsa uni amali to'g'ri bo'lib qolmaydi abdualqor aka aytganlaridek ayrim odamlar borki xolis niyat qilib turib shirk keltiradilar deydi ya'ni na shu daraxtlarga ip paylaydiganlar qabrlardan borib turib so'raydiganlar niyatlarini go'yoki xolis deb turib shirk amallarini qilib qo'yadilar deydi mana bu holatda ham yani niyati ozod bo'lishlik uchun bo'lsa ham rossiyani safida hargiz jang qilishligi joiz emas endi bitta holatda ulamolar joiz deydi kofirlarni safiga kirib turib jang qilinadigan bo'lsa ham shunda ham kofirlarni o'ziga qarshi jang qilsa ya'ni bu xuddi shu bir mujohidki mujohidlarni bir josusi o'laroq kofirni safiga keladi va kofirni ichidan zarba beradi kofirlarni o'zini o'ldiradi o'ruslarni o'zini o'ldiradi mana shu holatda joiz eydi shunda ham birinchi sharti bor bu sharti nima desa ana yani shu mujohid odam fitnalanib qolmashi kerak kofirlarni kuchini quvvatini ko'rganda rossiyani qurollarini raketalarini samolyotlarini ko'rganda bular kuchli ekan degan narsa hayolga kelib qolmasligi kerak chunki kofirlar o'zini shubhalarini tashlaydi o'zini fikrlarini ta tashlaydi o'zini qilayotgan ishlarini to'g'ri ekanligiga qanoat berishlikka harakat qiladi mana shu o'rinda aqidasi manhaji o'zgarib qolsa fikri o'zgarib qoladigan bo'lsa navzubila ya'ni o'ldirilsa murtad bo'lgan holatda o'ldirilib ketishligi mumkin ya'ni fitalanib qolmasa ularni kuchi bilan va ikkinchisi sobit qadam bo'lib ana yani shu kofirlarni o'ziga zarba bera oladigan bo'lsa ichidan turib shunda joiz edi yani masalan ikkita tojik birodarimiz o'rislarni ichida amaliyot qildiyu o'zlari ham shahid bo'lib ketishdi mana bunday ish qila oladigan bo'lsa qilish kerak lekin ozodlik uchungina bo'ladigan bo'lsa unda qo'shilmaslik kerak qo'shilmaslik kerak keyin yana bu o'rinda bitta ma'lumotni aytib qo'ymoqchiman yani birodarlar urush haqida to'g'ri tasavvurga to'g'ri ma'lumotga ega bo'lish kerak mana prigojini o'zi aytdi chvk vagnerni kattasi aytdiki biz yigirma mingta askarimizni yo'q qildik ya'ni yo'q bo'ldi yani yigirma mingta askarimiz o'ldirildi ulardan o'n mingtasi turmalardan olib kelgan tuhilari dedi ya'ni sizlar o'ylamanglarki mana shu turmadarda o'tirib yana olti oylam jang qilsam bu ozod bo'lib ketar ekanman deb orqangizdan kelib turibana shu o'rislar sizni otadi orqangizdan kelib mana shu o'rislarni o'zi otadi ya'ni sizni tirik chiqarmaydi bu bo'ldi dela yopilingan ya'ni sizlarni umuman qaytarib olib kelmaslikka ular qaror qilgan holatda sizlarni olib ketadi agar ukrainlarni qo'lida o'ldirilmaydigan bo'lsa o'zlari otib tashlashadi ya'ni o'n mingta askar u turmadan kelganlarni o'ldirishligi bu katta adad bu o'n mingta ya'ni ana yani shularni ichida o'rta osiyolik musulmonlar ham bor ba'zilari shu gumonlarbilan ozod bo'laman degan gumonlar bilan jasadlar shu ukraina yerlarida rossiya safida jang qilib turib jasadlar joylarda qolib ketgan qanchalagan musulmonlar bor shuning uchun kofirlarni mana bu propagandasi bilan aldanib qolmaslik kerak va hargiz rossiyani safida turib jang qilmaslik kerak vallohu alam